Avvalambor assalomu alaykum. Bugun 3-chi cover loyihamiz. Bugungi mehmonimiz Temur Alixonov. Assalom bor. Avvalambor alaykum azizlar. Fursatdan foydalanib ayamga, dadam, qarindoshlarim, akam, jiyanim Umarxon hammasiga salom. Ishlaringizga bu o'z mikrofonmi bu? Pul yetmadi kichik. Bo'pti, hammaga rahmat. Biz boshladik. Kun bo'yi oftob, ko'zingni yum yop, kamma ekan malikam, meni kuchim ham kam. San malikam, dona bilad desa kema kammi kamman. Sevgi bu yolg'on, sevgi bu yolg'on. Yolg'on bu sevgi emas, chunki biz kamida u kamida siz. Biz chakamiz, gapirma uyatsiz. Dam dam degi degi dam dam. Dam dam dabu degi dam. Dam dam degi degi dam dam. Dam dam gapirma uyatsiz. Dam dam degi degi dam dam. Dam dam dabu degi dam. Dam dam degi degi dam dam. Dam dam da hamma salom alay ish harakat harakating qalay ko'chada hamma salom alay ish barakat barakating qalay laplari jim bo'yagan nayno ko'zlari yum bo'yagan nayno bellikka malak qora sochlay lak wow qiziq wow qo'g'irchoq samandaning bordir sevgi fazos mana esa bunda qo'shig'im yo'q qo'shnimizning bordir yangi tikos mana esa oylik chiptam ham yo'q do'stlarimning aloqasi uyalaman qilolmay aloqa Atina nomli eski transport orqali ko'cha kezaman yo'q taksiga soqqa har kun dengiz bo'yidagi rohat har kun osmon tagidagi jannat har kun qolganlarga sabr toqat mamnunman san ham bir kun foydalaning fursatdan bir kun kuni bo'yi hamma xursand bir kun tangiz nomi to'satdan mehmon bir kun jannatda Okay, mening telefoningizdan bitta telefon qo'yib oling. Qo'yib kam o'zi batareya kam. Nima? Okay, mening telefoningizdan bitta telefon qo'yib oling. Ukam qo'y o'zi batareya kam. Kam. Batareya kam. Chuvasam o'zi yo'm. Batareya kam. Do'stlarim, 3-chi cover loyihasini tugatdi. Temur, sizga kattakon rahmat. Albatta obuna bo'linglar, kommentlarni pastda qoldiringlar. Albatta. O'chirmay turing, jastaka. Bormi rek? Rek bor. Ketdimi? Sen oshingiz. Seni tupoy do'stlaring bormi desa, men bilan Shokhrullo aka ham ko'rsatinglar, chunki qorong'xonada faqat ikkalamiz ochiq taqib o'tiribmiz. Rahmat. Salomat bo'linglar. Ha, ha, ha.